Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi navbatdagi brifing orqali Qishloq xo'jaligi vazirligi, bodorchilik va sixona xo'jaligini rivojlantirish agentligi tomonidan uzum yetishtirish, uni qayta ishlash, eksport salohiyatini oshirishga doir amalga oshirilayotgan eng asosiy jihatlarga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Demak, savol uzumchilik tarmog'ini rivojlantirish borasida bugungi kunda qanday ishlar amalga oshirilmoqda, ajratilgan subsidiya mablag'lari haqida ma'lumot bersangiz. 2021 yilda mamlakatimizda jami 51,3 ming gektar maydonda yangi tokzorlar barpo etildi. 160 ming gektarga, jumladan 75 ming gektar xo'raki, 64 ming gektar kishmishbob va 22 ming gektar sanoatbob uzum yetishtirildi. Joriy yil yakuniga qadar jami 1,8 million tonna uzum hosili yig'ib olinadi. Kelgusi 3 yilda mavjud tokzorlarda zamonaviy agrotexnologiyalarni joriy etish orqali uzum yetishtirish hajmi 2 barobarga oshiriladi va yiliga o'rtacha 3 million tonnaga yetkazilishi kutilmoqda. Yangi tokzorlarda amalga oshirilgan ishlar uchun 13.6 milliard so'm, shundan 31 dona tik quduqlarga 3.7 milliard so'm 1,2 ming gektar tomchilatib sug'orish tizimi joriy qilinib, 17.3 milliard so'm subsidiya mablag'lari ajratildi. Hududlarni uzumchilikka ixtisoslashtirish bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Respublikada 48 ta tuman uzumchilikka ixtisoslashtirildi va ularning tuproq iqlim sharoiti uzumchilik uchun eng qulay bo'lgan 131.4 ming gektar yer maydonlari fermer va qishloq xo'jaligi korxonalariga ajratib berish belgilangan bo'lib, bugungi kunga qadar 71.5 ming gektar ajratildi. Shuningdek, uzum eksport qilish to'liq siklini yaratish maqsadida 123 ta saloh yatli uzumchilik va vinochilik klasterlarida 49.4 ming gektar uzum plantatsiyalari barpo etishga dastlab 15.6 ming gektar yer maydoni ajratildi. Meva sabzavot eksportida uzumning ulushi qanchaga oshdi? Bugungi kunda respublikamizda umumiy qiymat 317.5 ming tonna bo'lgan 90 ga yaqin uzum mahsulotlarini qayta ishlovchi korxonalar faoliyat yuritmoqda. Bu esa jami ishlab chiqarishga nisbatan 19% ni tashkil etadi. 2020 yilda 188.1 million dollarlik, 181.2 ming tonna. O'tgan yilda esa 207.9 million dollarlik, 270 ming tonna uzum mahsulotlari eksport qilingan. Bu esa eksport hajmi o'tgan yilga nisbatan 110.5%ga o'sganligini ko'rsatmoqda. Bugungi kunda o'zbek mayizi Xitoy MDH davlatlariga eksporti amalga oshirilyapti. Bu o'rtacha 60-70% tashkil etadi. Shuningdek, 10% Yevropa mamlakatlariga, 10% esa Turkiya va boshqa mamlakatlarga eksportda amalga oshirilmoqda. Uzumning hosildorligi yuqori, sovuqqa va kasallikka chidamli hamda danaksiz yangi navlarni yaratish maqsadida qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Akademik Mahmud Mirzayev nomidagi bog'dorchilik, uzumchilik va vinochilik instituti va Dinavo agrokompaniyasi in vitro laboratoriyasida 500 gektarga mo'ljallangan 50 mingta onalik ko'chatlari yetishtirildi. Vengriya universitetining 6 nafar malakali mutaxassislari jalb etilib, respublika uzumchilik va vinochilik klasterlarida Vengriyaning uzumchilik sohasida tajribalari, taqdimotlari o'tkazildi. 2022 yilda barpo etiladigan yangi uzum plantatsiyalari haqida ma'lumot so'ralyapti. Demak, joriy yilda uzumchilikka ixtisoslashtirilgan tumanlarda 50 ming gektarda yangi uzumzorlar barpo etiladi hamda o'rtacha hosildorlik 120 sentnerdan 135 sentnerga yetkaziladi. Respublikada uzum ko'chatlarini yetishtiruvchi xo'jaliklar to'liq inventarizatsiyadan o'tkazilib, sertifikatlangan ko'chatlarni ko'paytirish yo'lga qo'yiladi. Dunyodagi mashhur xo'raki va vinobob uzumning 7 ta navlari in vitro sharoitida ko'paytiriladi, fermer va qishloq xo'jaligi korxonalariga yetkazib berilishi tashkil etiladi. Yaponiya xalqaro hamkorlik JICA tashkiloti ishtirokida meva sabzavotchilik tarmog'ida qo'shilgan qiymat zanjirini yaratishni rivojlantirishning ikkinchi bosqichi loyihasi doirasida 200 million AQSh dollari jalb qilinishi belgilangan. E'tiboringiz uchun tashakkur.